Assalomu alaykum, akalar, qandaysizlar, salomatmisizlar, ishlayapsizlar, sabrmi, kayfiyatli bitonmi? Xo'sh, sizlar bilan birgalikda bugungi rolikimizda, akalar, Counter 2 o'yinini o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz, akalar. Xo'sh, barcha muammo problemalarimizni unutib, videoni mazza qilib tomosha qilishni tavsiya etaman, akalar. Xo'sh, akalar, yana bir marta Ibrohim 222 kanaliga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, akalar. Hayitinglar bilan tabriklayman, akalar. Shu tovarni. Hayitinglar bilan tabriklayman, akalar. Mana hayitlarni ko'pni ko'rib yuringlar, akalar. Keyin yana bitta savol, akalar. 24 soat qachon bo'ladi deyishibdi. 24 soat, akalar, 3 kundan keyin. Bugun hayitni mana 3-kuni. Voy, uyu. Voy. Hozir, akalar. Shunaqa, akalar. Shunga, akalar, nima deysizlar? Shu 3 kundan keyin qilaveramizmi? Deyotgandim man. Nima deysizlar, akalar? Manga qolsa 3 kundan keyin qilaveramiz 24 soat. Teshuvmi mana personajimni qo'li? Shunaqa, akalar. Chapga yozishni o'rgataman sizlarga. O'sha chapda gaplashishinglar mumkin. Zo'r. Zo'r. Ibrohim aka, orqadan kelmasdan hop, hop. Keyin, akalar, yana bir anaqa savol, o'zinglar yaxshimisizlar? Olamda nimalar bo'lyapti, nimalar ketyapti? Когда, почему, зачем? Komment. Voyu! Kommentariyaga yozib qoldiringlar, akalar. Kutaman albatta. Kommentariya emas, anu boru chat. Hali yozishni o'rgataman, akalar. Keyin nima o'yin o'ynashimni ham yozib qoldiringlar. Mashina o'zi anaqasi yoqaman. U pistolet manga yoqadi. Akalar. Akalar, mana oyi oxirigachami yo keyingi oyi oxirigachami, agar 1000 ta bo'lsa, yana 24 soat bo'ladi. Yubbini bobo. Avtomat olmasam bo'lmayapti. Shunaqa, agar 1000 ta bo'lsa, shu oy oxirigachami. 2 oy, короче, muhlat, akalar, 2 oymi, 3 oymi ichida 1000 ta bo'lsa, ana yana bitta 24 soat ko'rasiz. Bu 24 soatda PUBG o'yini qatnashadi va FIFA o'yini va Counter o'yini qatnashadi, akalar. Shuning uchun, akalar, layklarni bosib, obunalarni bosib degan umiddaman, akalar. Qoch! Voyu! Pritsel kallasini olaman. Без pritsel. Yana. Mana birinchi o'rindaman, ko'ringlar, akalar. Voy, akalar. Endi xudo xolasa tezroq 24 soat bo'lsa, keyin og'amni ham chaqiramiz, Umar tog'ani ham. Mana Ama stream'e. CS:GO o'ynayman. Biroq lekin Counter hech qanaqa CS:GO o'ynayman. Mana Counter ham ko'ryapman. Ani nima bo'lardi? Odamlar bilan ular o'ynasa bo'ladi-da, hozir internet ketib qoldi. Uy. Uy, akalar. Keyin horror ham bo'ladi yaqin orada, akalar. Mana shu 24 soatdan keyin horror ham bo'ladi. Xudo xolasa. Akalar, shuning uchun o'tirasizlar degan umiddaman. Akalar, tezroq layklarni bosib qo'yasizlar, tezroq. Akalar, yana iltimos obunalarni bosib o'tiringlar. Agar mana shu 2-3 oy ichida mingta bo'lmasa, akalar, shundoq mana hamma xohlaganing kelib borasizlar, shundoq olib akkauntga shundoq kirib, mana YouTube'ga kirib, shundoq akkauntimni yozib, Ibrohim 222 deb yozib, shundoq qo'yish mumkin, akalar. Shundoq obuna bo'lib qo'yib, like bosib qo'yish mumkin. Shundoq qilinglar, akalar. Hamma akalar, keyin mana o'shanga qarab nima qilardim. Pistoletmi, Deagle'mi? Deagle. Rahmat, nima hisoblan Deagle avval desanglar, Deagle pistolet. Bo'ldi. Yo'q, bobomni. Zato bittasini o'ldirdim, akalar. Kanaldagi botlarga o'lib yuribman, lekin pul yo'q-da, akalar, pul, soqqa yo'q, soqqa. Soqqa o'zi bilan o'zim nima qilishni bilaman, akalar. Mana endi o'ldi bular, akalar. Kalash, pistolet. Amayli. Mana shu karambit yo'qotdi, akalar, shunda. Bittada o'ldiradi. Zo'r. Go. Qarang. Hech bo'lmadi. Personajimni qo'la deyman-da. Bu yo'qlar. O'tilar uchtasini yo'qotamiz. Biroq aka bot Babrom o'ynayapti-yu, akalar. O'tyapti-yu. Vohmami? Ikkita o'qotdi, kalash. Biroq kalashni o'ylab o'tirasiz, desanglar, xo'p akalar. Og'a bilan ham kontrda birga adinga-adin ulanib og'ani ham qoqaman yaqinda. Bobona bobom juda ko'payib ketdi bular. Yomon qoqaman, qoqqanda ham akalar. Yaqinda ular bilan ham stream bo'ladi. Manimcha 24 soatdan oldin bo'ladimi yoki keyin bo'ladimi bilmayman. Keran. Давай. Qayshumi buni qo'li? Yaxshi soppi. Otmaysanmi, jinni? Nimaga manikini qaychumi qo'li? Nima bo'lgan buni nastroykasiga, akalar? Pritsel. Bunaqa pritsel qo'ysak bo'lar ekan. Mana bunaqada o'ynab olmayapti o'zi. Mana bunda anaqa g'alatiroq pritsel. Mana bu anaqa qiladigan narsalarni. Yo'q, emas. Manami? Bu kerak emas menga. O'zini holida turaversin. E, nima bo'lyapti? Ana, прицел o'zgardi. Endi bu прицел da o'ynab ko'ringlar, agar bo'lmasa, o'zgartiraman. Pichoqni ko'p qildik. Go, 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 go. Nega qish qo'li buni? Yo, настройка ni to'g'rilamasam hozir. Hop. Deb bundoq qilib, kirib sekin pastga tushiramiz. Hop, mana shularni to'g'rilaymiz. Skinda, avtomatda mana bunaqasida, mana bunaqasi. Hop. Teganda qon chiqadimi? A, chiqadi-ku, ha. Xo'sh, endi bo'pti. Go, mana shu прицел da o'ynab ko'raylik. Yo'q, mana bu дробашga yaxshidir. Hozir дробаш olib ko'ramiz. Qara, kalashda o'ynab ko'raylik. Uh, kichkina bo'lib ketgan, akalar. Menimcha yaxshi o'tadi. Mana buni man bosib tursam, ekranni egallab olsa kerak, akalar. Yaqinda web kamera olaman, akalar. Ya, bu вообще bo'lmaydi, bu вообще bo'lmaydi. Yo, o'sha yaxshi ekan o'zi, нормально yotar ekan. Mana shu. Ko'tarilish ham bo'lmaydi bunda. Maza qilib otar ekansan. Ana unda, oy, oy. Ko'tarilib ko'rdinglarmi? O'q вообще qaysi uchib ketyapti. Pistoletga deganda yetmaydi qo'l. Voy, akalar, akalar, ucholmaydi. Qishqa qo'lim. Mana shu shitini kesaman hozir. Qara, manga qaradi. Mana shu tepa tarafida ochiq joyi bor, ro'yxatga kiradi hozir. Ko'rsataman mana shu yerda kelsa. Bilasizlar, o'sha qilib olaman, bilasizlar, akalar. Shu ham bitta kirisini olib. Ibrohim aka, keys ikkita qanaqa qilib bitta oladi, o'zingiz bilan plyus beradi, ha. V ni bosasizlar, o'sha V ni nimadir bir bosasizlar, V ni nimadir bir bosasizlar, книги deb, ana unda книги deb yozasizlar. Keyin sizga bir to'da pichoqlarni chiqaradi. To'dalashgan pichoqlarni chiqaradi. Yo'q, qo'y, ovozi uchayotgan ekan-u. Bir to'da pichoqlarni chiqaradi, akalar, sizlarga. Keyin o'shatdan ketdi, akalar. O'shatdan keramik X-mi, qo'lga taqadigan har xil pichoqlarmi, hammasi bor o'sha yerda. Qoch! Bo'ldi. Voy, bu snayper, snayper. Endi nima olaman, akalar, snayper bilan tugaydi o'sha. Tegdi, tegdi, чисто tegdi. O'zchalik manga va mani snayperda o'ldirdimi? Krisa. Xo'p. O'lding o'zi, vrachga. Bekor qilding o'zingni o'zing. Men snayperni ko'ryotsam, kallangga qicha qilib joylanadi shu. Voy! Jinnimi? Uni snayperi qanaqa? Mani snayperim qanaqa? Uniki zamondan qolgan. И qaranglar, akalar, maniki AWM betondan bo'lganda, akalar, bular betondan. Endi qanaqa snayper bor? Masalan, normal snayper teshadi, tog'ora qiladi. Man AWMdan ham zo'r deb mashina bilaman o'zimga. AWMdan emas. Oh, ana bitta o'q qoladi. Ujunni ancha qaramadingmi? Voy shu sepak. Voy-yo. U betondan bo'lganmi? Bular, akalar, betondan. To'xtab, pichoqlash o'ynaymiz. Pichoqlash o'ynaymiz. Kim zo'rligini ko'ramiz, akalar. Hadi Ibrohim aka, pichoqlashing do'stlar, xo'p aka. Desert. Ana kerambitni kuchini ko'rasizlar, akalar. Yo'y! Jinnimisan, bratishka? Yo'y bo'lamiz-u, unaqa bo'lsa. 3-8 o'ynab. Kerambitni kichaq qilaman, akalar, o'lar. Ana bu bo'lamini 6-5 bo'lib qolibdi, mayli. Ibrohim aka, o'zinglar ko'p bo'lsanglar maylida. Men ularga anaqa qilmayapsizlar, to'g'ri bo'lmayapti, ko'ryapsizlar akalar. Qaranglar, qaranglar. Kerambit. Oh! Yo'q, bobom rot. Voy. Ey, bilan kelyapti. Samma bitta. Anaqa. Kicha, ana kerambitga kerambit. Va bunga kuchim yetmaydi. Jonli 21% akalar. Boradi. Sabbar palto turaman. Ana ko'rdinglarmi? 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 Kerambitni bitta kichaq qilib qochaman, o'lar. Mana go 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 kerambit go. Ey, bu yoqdan ham yuringlar haligi deydi-yu. Qarang. Oy! Voy! Nima qildim? Bir deganda o'yinni tugatib qo'yyapmiz. Kechiringlar. Mani kechiringlar, mani kechiringlar. Shu darajada zo'r o'ynaydigan bolaman, o'zi bilasizlar, akalar. Go, davay, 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 chiq. Oy, bu Iroqda bilan ketdi. Bormasam ham yetdi-ku. Ibrohim aka, belota bilan kelsa qochasiz desanglar, qochaman-da endi, akalar. Bo'lmasa kerambit 8000 turadi. 8000 dan 7000 dan bor bizada. Keyin oz qaranglar. Kicha qilaman ular. Mana ko'rdinglar, ko'rdinglar, akalar. Endi bu yog'iga borish kerak emas. Voy, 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 jonim kamiydi, akalar, jonim kamiydi. Men qayerdan bilaman, ular o'ldirib bo'ldi desam, ular ham o'ldirib bo'lishi kerak ekan. Birinchi o'rinda, uchinchi o'rinda ketyapman, voy. Hozir tekin kerambit chiqadi, ko'rasizlar. Voy, mana kerambit mashina kerambitmi o'zi? Yo'q, kerambit emas. Olvashi. Nimadir qildim lekin bilmadim nimadir qilganimni. Bitta kicha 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 bitta misimli pichoqni yuzimdan chiqdi. Kicha qilaman. Assalomu alaykum aka. O'ldingizmi aka? Voy. To'g'ri aytdimmi? Kerambit mashinada boradi, yo'q. O mashinada borib kallalarini olib tashlayman, akalar, ko'rasizlar. Kicha qilaman mana shu kalla ketadi. Ko'rasizlar? Bu pechatkani qayoqdan oldim? Materialdan. Olush, ol. Kirdim o'zi mani pichog'im bittasiga. U kerambit. O. Endi mana birga bir chay desa bo'ladi. Anudan naryoqdan. Oh. Раз, два, три. Chapasi jinni. 100 jon bilan ko'rdinglar? Kallasini oldim. Uncha-muncha bolalar bunaqa qilolmaydi, akalar. Yesam yana bittasini damini beraveraman. O! Shalfmi? Ay, voy, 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 voy. Ol вообще. Qotib qoldi, ko'rdinglarmi, akalar? Uy, yuragim urib ketdi-yu o'zi ham. Lekin qaranglar, uni ham o'ldiryapti, ko'rdinglarmi? Undoq qilib o'lib ketdi. Yurlaring oldinda практически. Yur, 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 yur. Ikkinchi, uchinchi man chiqib beraman. Oh. Ko'rdinglarmi? Vangani erkagi. Yahay, qochish kerak ekan. Voy. Uy, hozir bittasini ham yopishsam, ikkinchisi ham ketadi-da. Manga yopishib qoladi. Хотя бы bitta o'rtog'im yo'limdan chiqsa zo'r bo'lardi. Eh, bo'ldi, o'ldi o'sha. Voy! Voy, botmi? Bot Ibrohim aka seni qishni bilish kerak-ku, akalar. Keramikdan ajralib qoldik, ko'rdinglar, akalar. Kerambita, kerambita. 9000 bo'lib ketdi. Keramik. Voy, keramik. Ibrohim aka boshqa pichoqni olishga pulingiz yetmaydimi? Seni yetadi, akalar, yetadi. Mana shundan keyin o'lik ko'rsataman hamma pichoqlarni. Ana, ko'rdinglar? Man tiqilmasam ham o'yin o'lib ketadi. Qaranglar, yana bitta uradi. Oh, bor endi. Ol вообще, ko'rdinglarmi? Buni ham qo'lida keramik deydi. Kicha, kicha qildim, o'lib ketdi, akalar. Voy, mani Gari pichoq deyishadi, jinni Gari pichoq. Gari pichoq deyishadi. Ana kalboyinga давай. Sizlar boringlar, keyin man boraman. Man bu opani qo'lida keramik. Ana o'ldi, ko'rdinglar? Voy, man olib beruvdim uni jonini. Nimaga yopishding? 33% jon bilan nima qila olaman shalafni? Hech balo qila olmayman. Shuning uchun komandadoshlarim yoniga olib borib, keyin o'zim qilaman. Bu taktika deyiladi. Qochishmas, akalar, taktika, taktika. Qarasan opasi jinni bu yoqqa. Qoch! Voy, akalar, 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 qochish kerak edi. Bekorga kerambit quydi, akalar. Quydi. Mayli, akalar. Давай, давай. Bu akalar mana. Mama pichoq ikkinchi o'rindagi pichoq mana. Ibrohim aka ko'rinishi buni dahshat nima kerambit tovyapti bu akalar yemaydi jonni uncha. Qaranglar. Ko'rasizlarmi? Yo'q. Yo'q. U ham unda ham shunaqa ekan. Agar boshqacha pichoq bo'lganda akalar, voy, kerambit qayerda ekan, kerambit yotib qoladi. Hozir ozgina pul yig'amiz, keyin sizlarga man boshqasini ko'rsataman. Hamma akalar, keyin kerambit o'ynayveramiz. Alhamdulillah, uzr, uzr akalar. Alhamdulillah, uzr. Men bor. Yo'q buni. Ko'rdinglarmi, akalar, kuchi yetmaydi buni. Normal pichoq emasda bu. Invalid pichoq deyiladi. Go, go, go. Go, давай. Soppa oston, soppa, soppa oston. Bu akalar ana unaqa pichoq. Ana bor, unda o'rtasi ochiladigan. Ana shunaqa pichoq. Go, yugur, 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 yugur. Voy, hech kim kelmabdi. Bittasini o'ldirdim, ko'rdinglarmi? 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 Sakrab turib kallasiga bitta tiq qoluvdim, o'lib qoldi. Nechinchi o'rindaman? Ikkinchi o'ringa o'taman. Bu menga вообще akalar. Bu вообще. Вообще, bu hozir qo'limga Нормальный pichoq tushsa o'ladi degan bular. O'ldi. Tashlab. Birinchi. Go, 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 go. Mashina bilan hozir kallasini o'raman mashina qilib akalar. Yo'q, ololmas ekanman, ololmas ekanman. Qochish kerak. Endi konkretно qochish kerak akalar. Qoch. Voy-yo, kerambit ekan. Mashina o'ldirib yuborish kerak edi. Чисто o'ldirib yuborish kerak edi. Keyingi raundga qolsam mana kerambitni hozir keyingi raundga so'rab olaman bularni. Mana so'rab olaman. Kicha, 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 kicha qilaman go'lkiper. Mani Gari So'yoq deyishadi, bilasizlarmi, akalar? Gari So'yoq. Chiq, opa. Shapak. Mas! Voy! Oyu. Ma balo bilan. Uyu, sumalak, sumalak. Uchinchi o'ringa tushib qolman, akalar. FIFAda o'pishingiz nechi, Ibrohim aka? FIFAda bossangiz 106 nima edi? Nima edi? Ikkita 106 lik o'pishim bor. Nima gapinglar bormi? Ha, bormi gapinglar? Uyu, yoqqa kirib qoldim. Voy. Bolalar kerak. Mana, onlayn qayerdan o'ynaladi, akalar, desanglar, mana birinchisida turibdi-yu, mana yana bitta, mana shu bitta bosasizlarda, mana bu ochmayapti, dumaloq bo'lib turibdi, ko'rdinglarmi? Mana unday bosasizlarda kirasizlar любой bitta serverga. O'sha yerda odamlar bilan birga ulanib o'ynasanglar bo'ladi. Ibrohim aka qanaqa ulaydi o'zi, ani birga bir desanglar, mana bu yerga kirasizlarda. Anaqa kod, kod. Bu kodga ulana olmaysizlar baribir ham ko'rganinglar bilan, akalar. Mana shu, masalan, bu mani ukamni kodida, bu Ramazonni, man Imronni kodi. Kecha, короче, mana shu yerga hozir tushuntirib bermasammi? Mana stres bo'ldik, to'g'rimi? Mana bunaqa joyga kiramizda. Mana bu joyda, akalar, 192 168 .1 .1 101 ikkita tochka 4ta 7 turibdi. Shu kodni, короче, u yoq telefonga yozasizlar-da. U yoq telefondan mana masalan, men ukamni kodini yozdim, ukam meni kodimni yozadi-da. Mana bu joyga yozadi-da, keyin man masalan, man mana buni bosaman-da. Mana bu joyi tanlayman, to'g'rimi? Tanladim. De, ukam kirish kerak, to'g'rimi? Hozir men ukamni o'rnida ko'rsatyapman. Lekin sizlar o'sha desertda qotasizlar. Keyin mana bu yerga kirasizlar. Kirmaysizlar. Ukanglar, men keyin mana bu so'z, mana bu. Igratni emas, mana buni bosadi. Mana buni. Bosadi-da, mana. Ko'rasizlarmi? Mana shunaqa bo'ladi-da, kirib ketadi, ulanadi keyin. Shunaqa akalar. Keyin nastroykaga kirib, odamlarni mana bu narsani 0 qilib qo'yasizlar. Mana bu narsani 0 qilib qo'yasizlar birga bir o'ynash uchun. Tushunasizlar? Yo'masa birga bir bo'lmaydi-da, sostavga sostav bo'lib qoladi. Uni qizig'i yo'q endi, akalar, shuning uchun. Men magazindan skin avtomatga anaqalar tizsanglar bo'ladi skinda. Masalan, men shu yerdan tizaman. Mana kalashimniki bor. Mana bularni emas, men o'zim yasashim mumkin. Mana masalan, to'xtanglar-da. Sariq qilamiz-da. Bu yog'i qora bo'lib tursin-da, tagini o'q qilamiz. Mana yasaldi, to'g'rimi? Mana qanaqa qilib qo'yay, Ibrohim aka desanglar. Hozir menda anaqa yo'q-u, Wi-Fi. Hozir ko'rsataman. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi hozir? Hozir. Qayoqqa kirdi hozir? Qaranglar. Kirdi. Dropasham yo'qadi lekin. Mana ok. Mana. Mana. Masalan, mana shu drobash, to'g'rimi? Men qaysini bosdim, shuni bilolmayman. Mana shuni bosib turdim. Короче, mana shu narsani bosasizlar, o'zi tiziladi skin. Mana skin o'cha bitta, ani chiqib ikki marta chiqib kirishinglarga turadi u. Lekin 40 sekunddan ko'p reklama ko'rasizlar. Shunisi ham borda, akalar. Shuning uchun deyman man. Go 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 go. Yana boshlandi o'yin. Aytdim. Akalar, keyin oranglarda nimaga qo'shildi bo'lmasa, oranglarda qaranglar. Mana bu kirasizlar, mana bu kirasizlar, to'g'rimi? Mana bu yerda serverlar turadi. Mana Desert server. Ano, hamma o'zini ismiga ochgan serveri turadi. O'sha serverni qanaqa ochishni kimdir biladimi? Men o'zimni Ibrohim 222 deb server ochaman-da, akalar. Xudo xohlasa, 1000 ta bo'lganimizdami, yo man YouTube'ga 5000 ta oldin video joylaymanmi, Kontrga kiringlar debda. Uni sanasini ko'rasizlar-da o'zinglar. Kiraverasizlar, keyin o'sha yerda birga ulanib, Terror Space qilib o'ynaymiz, maza qilib. Kimdir shunaqa server ochishni bilsa, akalar, menga tez chatga yozib qoldirishni unutmanglar, akalar. Chat mana bu yoqda, akalar. Mana bu narsa chat deyiladi. Hop, mana YouTube, mana YouTube'ga kirasizlar. Hozir Wi-Fi yo'q, men ko'rsatolmayman. Mana akkauntim, to'g'rimi? Ochmayapti-da mana. Hozir to'xtanglar. Wi-Fi undoq bo'lib turibdi-da boydan beri. Hozir. Ochib qolmaydimikin bu? Yo'q, короче. Короче, shunaqa akalar, yo'masa keyingi videolarda ko'rsataman chatga yozishni. Kimdir bilsa, tayyorlanib tursa deganman. Akalar, manimcha bugunga yetadi deb o'ylayman, akalar. Agarda videochamiz sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, короче, o'z fikringizni kommentariyachalarimizda yozib qoldirishni unutmang. Sizlar bilan birgalikda har doimgidek Ibrohim 222 kanali bo'ldi, akalar. Sizlar bilan har doimgidek.